168. savolga qaraymiz. Temir va ruh qotishmasi berilgan, yozib olamiz. Temir va ruh qotishmasi. Shu qotishmaga xlorid kislota ta'sir ettirilgan. Xlorid kislota ta'sir ettirilgan vaqti bundan temir 2 xlorid va vodorod ajralib chiqyapti. Ruhga vodorod xlorid ta'sir ettirgan vaqtimiz ruh xlorid va vodorod ajralib chiqyapti. Bizda necha litr vodorod ajralib chiqqan deyapti. 10 gram temir va ruh qotishmasi berilgan. Ya'ni mana bu ikkalasi birgalikda bizda berilgan 10 nohasi yosh noqlay ekan. 10 gram berilgan. Demak, ikkalasi bizga 10 gram beriladigan bo'lsa, qotishmadagi ruhning mas'ul ishi 60% ekan. Ya'ni jami 10 gram bo'lsa 100%. 10 gram jami hammasi 100%. Tarkibidagi ruh, mana bu ruh 60% ekan. Ya'ni 60%ni topadigan bo'lsam, ruhni massasi kelib chiqadi bizda 6 gram. Demak, ruh 6 gram kelib chiqdi. Demak, 6 gram ruh bor bizda va temirni massasini topib olsak bo'ladi. 10 gram jami bo'lsa, 6 gramni ayirib tashlaydigan bo'lsam, qolgani temir, ya'ni temir 4 gram ekan. Temir orqali ajralib chiqqan vodorodni va ruh orqali ajralib chiqqan vodorodni topib qo'shadigan bo'lsam, jami hajm gazlarni hajmi kelib chiqadi. 4 gram temirdan necha litr vodorod ajralganini topib olaman. 56 gramidan 22 tur litr ajralyapti. 4 gramdan qancha deb topaman? 4 ni 22 turga ko'paytiraman, bo'lmay 56 ga. 1.6 litr vodorod ajralib chiqyapti temirdan. 1.6 degan javob bor, mana ololmayman, chunki bizdan jami ajralganini so'rayapti. Ruhni massasi 65 gram. 65 gramdan ajralib chiqyapti 22 tur litr vodorod. 6 gramdan qancha deb topadigan bo'lsam, 6 ni ko'paytiraman 22 turga, bo'laman 65 ga. 2.06 litr topadigan bo'lsak, 2.06 litr. 2.06 ga 1.6 ni qo'shaman. 1.6 qo'shaman 2.06. Qo'shadigan bo'lsam 3.66 litr jami gaz ajralib chiqyapti. Javob A javob bo'ladi.